Ma'lumki, insonning aqlini ketkazadigan, uning din-diyonati va obro'siga putur yetkazadigan, qolaversa oilasi va yaqinlariga aziyat beradigan mas qiluvchi narsalar ham bu dunyoning sinovlaridan biridir. Mas qiladigan moddalar ichiladigan, chekiladigan, ukol qilinadigan, hidlanadigan va tabletka ko'rinishida yuzaga chiqadi. Ularni hammasi harom. Hammasi harom. Bir xillar aroq harom degan bo'ldi deydi-da, qolganini ichaveradi. Aroq emas, xamir deyilgan. Xamir degani o'zi aslida ro'mol, boshi o'rash. Ya'ni uni ichgan insonning boshi keyin bilasizlar nima bo'lishini. Hamma nom, nima nomda chiqsa, insonni mas qilsa, u shariatda haromdir. Alloh Qur'oni Karimda nima deydi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa la taqtulu anfusakum. O'zingizni o'zingiz o'ldirmanglar deydi Alloh taol. Inson qanaq o'zini o'zi o'ldirishi mumkin? Joniga qasd qilishni tushunamiz. O'zini ossa, suvga tashlasa, mashin tagiga tashlasa, poyezd tagiga tashlasa, va hokazo zahar ichsa, yana boshqasi bor. Unaqa emas, lekin shunday bir harakat bilan o'zini o'zi o'ldiradi. Inson tanasiga ziyon bo'lgan narsa nima borki uni yesa, iste'mol qilsa, ishlatsa, demak o'zini o'zi o'ldirayotgan bo'ladi. Bilib turibdi, chakayotgan narsasi o'pkasiga ziyon, o'zini o'ldirayotibdi. Bilib turibdi, ichayotgan narsasi o'ziga ziyon, jigariga ziyon, o'zini ichib turibdi, bilib turibdi. Bilmaydi emas, biladi. Hatto ichmanglar, chekmanglar deganini o'zi ham ba'zi chekadi, ichadi. Alloh taolay aytayapti, "Ey bandalarim, men sizlarni yo'qdan paydo qildim. O'zingizlarni o'zingizlar o'ldirmanglar. Arzimas narsaga o'zingizlarni aziz bo'lgan joningizlarni fido qilmanglar" degan ma'noda ushbu oyatni eslatyapti. Islom dini kelganda o'sha vaqtdagi xalq ichkilikka mukkasiga ketgan edi. Alloh taolo bu muammoni o'zining hikmati bilan bosqichma-bosqich hal qildi. Bilasizlar, o'sha vaqtda islom oldida jahiliyat davrida odamlar suvni o'rniga sharob ichgan. Suvni o'rniga. Shunchalik oddiy bo'lib qolgan ularda. Alloh taolo uni sekinlik bilan o'rgatib kelib, oxiri ushbu oyatni nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalish shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sadaqallahu alazim. Ey iymon keltirganlar, ey iymon keltirganlar deyapti. Ya'ni menga ishonganlar. Albatta may, mas qiluvchi ichimliklar, qimor, but sanamlar va fol ochadigan cho'plar shaytonning ishidan iboratdir. Ifloslikdirki, undan chetlaningiz, shoyat shunda najot topsangiz deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi.